Bog'ot tumani pillakorlari ham 3872 quti ipak qurti parvarishlab 221 tonna pilla yetishtirish bo'yicha Bog'ot Silikko mas'uliyat cheklangan jamiyati bilan shartnoma tuzishgan. Ayni kunlarda hosilni topshirish jarayonlari qizg'in kechmoqda. Muxbirimiz lavhasi shu haqda. So'nggi yillarda pillachilik sohasiga alohida e'tibor qaratilib, sohani yangi tizim asosida rivojlantirish, ozuqa bazasini yaxshilash, zamonaviy texnologiyalarni joriy etish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Joriy yilda Bog'ot tumanida ham pilla tayyorlash mavsumini uyushqoqlik bilan o'tkazish maqsadida ishchi guruh tashkil qilinib, kamchiliklar o'z vaqtida bartaraf etilib borildi. 3872 quti ipak qurti urug'larining 2200 qutisi xorijiy, ya'ni Xitoy Shandong urug'i, 1672 qutisi mahalliy ipak qurti urug'ini tashkil qiladi. Tumanda 75 ta fermer xo'jaligi hamda bitta paxtachilik klasteri 2777 nafar kasanachi tomonidan pilla xom ashyosi yetishtirildi. Bog'ot Silikko mas'uliyat cheklangan jamiyatining pillachilik agronomlari parvarishlanayotgan ipak qurtlari holatini doimiy nazoratga olib, kunlik ma'lumotlarini tuman ishchi guruhiga taqdim etib borishdi. Mavsum qisqa muddat davom etsa-da o'ziga xos mas'uliyatni talab qiladi. Bir oylik mehnat samarasi xirmonda ko'zga tashlanadi. Ayni kunlarda tumanda pilla hosilini topshirish jarayonlari boshlangan. Men 25 yıldan beri pillakorman. Mana bu yil 3 quti ipak qurti olib boqib 220 kilo normal oshig'i bilan bajardim. Xudo xolasa yana bu yil 7 quti 8 quti olib yurtimizga o'z hissamni qo'shaman degan umiddaman. İpek qurtidan muhim va qimmatbaho sanoat xom ashyosini olishda asosan ozuqa bazasi yaxshi bo'lmog'i zarur. Tumandagi 462 gektar tutzorlardan 20 gektari rekonstruksiya qilindi. Yashil makon loyihasi doirasida ham 10 gektarga yaqin maydonga tut ko'chatlari o'tkazildi. Pilla topshirish tadbirining boshlanishida tuman hokimi hamda sektor rahbarlari, faollar va tajribali pillakorlar ishtirok etib, kumush tolaning mamlakatimiz sanoatida tutgan o'rni va ahamiyatiga to'xtalib o'tishdi. Ilg'or pillakorlar, soha fidoilariga qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tsak, topshirilgan pillaning har bir kilogrammi uchun davlat tomonidan 24 ming so'm, subsidiya asosida 5 ming so'm, jami 29 ming so'm naqd pul ajratilgan. Viloyatimiz barcha tumanlarda pilla hosilini terib topshirish qizg'in davom etmoqda.